Mana shu mashinadan zinhor sotib ola ko'rmang. Chunki bu mashinani albatta o'g'irlab ketishadi. Assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar. Bugun sizlarga mana shu Yaponiyadagi eng mashhur Toyota kompaniyasining Alphard degan mashinasi haqida ikki og'iz obzor qilib bermoqchiman. Buni nimaga o'g'irlab ketadi deyapman? Chunki hozirgi kunda Yaponiyadagi eng katta o'sha mashina o'g'rilarining eng o'g'irlashni xohlaydigan mashinasi mana shu Alphard bo'lib kelmoqda. Birgina 2024-yilning o'zida 289 ta Alphard mashinasini o'g'irlab ketishgan. O'tgan yilgi 2025-yilda esa 191 ta xuddi mana shunaqa Alphard mashinasini o'g'irlab ketishibdi. Bu Yaponiya kameralar davlati, hamma joyda kameralar bor, politsiyalar qanday bu bilan shug'ullanmaydi? Shunchalik osonmi o'g'irlab ketish desangiz? Ha, shunchalik oson ekan. O'sha o'g'rilar shu darajada mastur bo'lib ketganki, mana masalan men tasavvur qiling, men o'g'riman. Shunday kelar ekanda mana shu yerga bitta qanaqadir asbob bitta tiqsa, bu hech qanaqa signalizatsiya ham, hech narsa qilmasdan eshiklarini ochib berib, shu bilan haydab ketar ekan. Keyin haydab ketgandan keyin o'sha bitta ikkita ma'lumotlarni, o'sha politsiya bergan ma'lumotlarni eshitib qilgan xulosam, bu mashinani shunday zapchastlarga bo'lib, so'yib dengizga o'sha maxsus kemaga ortar ekanda, chet elga jo'natib yuborar ekan. Bu o'sha jinoyatchilar hozir Yaponiyada 2-3 yildan beri juda ham ommalashib ketgan. Mashinalar ayovsiz o'g'irlanyapti. Yana bir ajoyib bir jumlani yaponlardan eshitib qoldim. Nimagaki, Alphard mashina oldim desangiz, ha, o'g'irlatmoqchimisan degan ma'noda hazillashyapti. Yaponiyada Alphardlar mana shunday o'g'rilarning sevimli mashinasiga aylanibdi. Xullas bu mashinani mana ko'rishingiz mumkin, haqiqatan ham asal mashinacha, bir ko'rsangiz odam o'g'irlab olgisi keladi. Kattaligi mana shunday juda ham katta. Mana ko'rishingiz mumkin, eshiklari ham o'ziga o'zi ochiladi, bitta ushlab qo'ysangiz bo'ldi. Bu yog'i mana shunday kattalikda ajoyib bir samolyotdek bo'lib yotibdi. Yana men buni bitta bunday qilib qo'ysangiz, o'ziga o'zi yopiladi. Bu mashinani menga eng yoqqan tomonlaridan bittasi, buni yursangiz yamalar, bir chuqurlarni deyarli his qilmaysiz. O'zingizni xuddi bir dengizda, suvning ichida yurganday his qilasiz. Endi hammani qiziqtirgan savol, bu mashinaning narxi qancha? Va yaqinda bir O'zbekistonda bir tanishimiz shu mashinani O'zbekistonga olib kirgan ekan. Bu mashinaning narxi $100,000 ga kirib boribdi biz O'zbekistonimizga. Bu mashinaning Yaponiyadagi narxi $60,000 atrofida bo'ladi. Shunaqa gaplar azizlar ko'rarmanlar. Hammalaringizga mana shunaqa asal mashinachalardan, Alphard mashinachalaridan tilab qolamiz. Salomat bo'ling.